Va'da berdingmi, bajarishing shart. Jamiyatda ko'plab munosabatlar ayni shu tamoyil asosida kechadi. Va'dani unutish esa ko'plab tushunmovchiliklar, hattoki janjallarga sabab bo'lishi haqida ko'p bora eshitganmiz. Farg'ona viloyatida mebel ustasi va vositachi xaridor o'rtasidagi kelishuvning buzilishi o'zaro janjalga sabab bo'ldi. Oqibatda usta boshidan og'ir tan jarohati olib shifoxonada davolanishga majbur bo'ldi. Xo'sh, mushtumzor xaridorga qanday jazo qo'llanildi? Navbatdagi lavhadan javob olamiz. 2022 yil dekabr. Boydalik duradgor usta shifoxonada koma holatida. Boshdagi shikastlanishdan so'ng jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bo'lib, ancha muddat davolanishdan keyin usta sudga jabrlanuvchi sifatida chaqirildi. Sababi Abdulsamatov bilan bo'lgan janjalda duradgor usta Nazarovga og'ir tan jarohati yetkazilgan. Holat quyidagicha sodir bo'lgan. Stol-stul yasash bilan shug'ullanuvchi Nazarovning ustaxonasiga tanishi Abdulsamatov quvalik xaridor bilan kelib, ustaning ukasidan 16,5 million so'mlik stol-stullarni pulini 15 gün içinde beri şartı bilen nasiyaga olib ketishadi. Oradan bir necha oy o'tsa ham Abdulsamatov kelishilgan pullarning yarmini beradi xolos. 2022 yil 1 dekabr kuni Bo'yda tumani Fonsod mahalla fuqarolar yig'inida uchrashib qolgan usta va xaridor o'rtasida qarz masalasida janjal kelib chiqadi. Janjal davomida Nazarovning haqorat qilganidan Abdulsamatovning jahli chiqib, qasddan badanga tan jarohati yetkazish maqsadida uning boshiga tosh bilan uradi. Hayot uchun og'ir bo'lgan jarohat olgan Nazarov shifoxonaga olib ketiladi va davolanishlardan so'ng uning salomatligi tiklanadi. Yaqinda jinoyat ishlari bo'yicha Bo'yda tumani sudida bo'lib o'tgan ochiq sud majlisida holatga qonuniy baho berildi. Abdulsamatov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, unga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlandi. Abdulsamatov tomonidan sodir etilgan jinoyat uning o'zini aybiga iqror bo'lib bergan ko'rsatuv, jabrlanuvchi ko'rsatuv va guvohlar ko'rsatuvlari bilan to'liq tasdiqlandi. Ish yuzasidan og'irlashtiruvchi va yengillashtiruvchi holatlarda, xususan sudlanuvchining qilmishdan pushaymonligi, oilaviy sharoiti, jabrlanuvchiga yetkazilgan zarar moddiy zararni to'liq qoplaganligi holatlarini inobatga olib, unga nisbatan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Islom Nishonov, Iqbol Yusupov, Farg'onadan.